sizga barham berib, yaxshilikka yo'l ochmoqchi. Sonda soat Dil porasi, ko'z qorasi sen o'zingdirsan. Mening ko'nglim sen aslida, sen ko'zimdirsan. Tomirimda tomir yoygan ilk so'zimdirsan. İlk og'rig'im, ilk yomg'irim, naysonim vatan, naysonim vatan. Quloq solsam shivirlagay hatto toshlaring. Oy u quyosh kamalaklar ko'z u qoshlaring. Beshigimni tebratgandir qaldirg'ochlaring, oy u quyosh ko'rpa solgan ayvonim vatan. O'ronlari tulporlarga tunlar yol bo'lgan, bir o'g'loni chinor, biri majnuntol bo'lgan. Temurlari ot minganda jahon lol bo'lgan, dunyolarga timsol. Shohi sultonim vatan, shohi sultonim vatan. Valiylardan ibrat so'ylar, jundur sahrolar, so'ndi qancha saltanatlar, qancha tug'rolar, maqbaralar aytsin lekin, aytsin zuhrolar, yer ostidan suhbat aylar, hanuz kubrolar, termiziylar bedor yotgan qo'rg'onim vatan, qo'rg'onim vatan. Naqshlaring kutildilar kisham bandlardan, xatlar oldim yuragimga naqsh bandlardan, Afrosiyob bilan tengdosh kuy ohanglardan, she'rlarimga ranglar oldim Samarqandlardan, goh moviy, goh zangor dostonim vatan, dostonim vatan. Men dunyoni ne deb aytay? Bu bir ko'xna bog', o'z bilganim sayrar bunda har qumri, har zog'. Aslo sening bag'irlaring ko'rmayin men dog'. Yulduzlarga osmon bo'lgan ey nurli tuproq. Osmonlari yeru, yeru osmonim, vatan. Yeru osmonim, vatan. So'qmog'ingda men bir Yo bir nasim. Yaproq sening, xas bo'lsam gar, sening xasingman. Jayronlaring ko'zlariga ingan, aksingman, sen bilandir mening borim. Yo'g'im sen bilan katta yo'lga chiqqan ulug' karvonim, vatan karvonim, vatan.